sen respekti tam verdin. Ko'tarilgan sar faqat siqilding nazartima. Beraman gangster rapim ona tilimda. Cho'to bu puntli mi qo'tsan da tushundim. Chunki rap beramasan da. Rap bu man uchun kak fortuna. Aftitun bor chunki hol zamon so'raydi bu new school. Gangsterman rapperman. O'zbek rapida number one man. Hossi manga qara eshit. Har bir kupletlarni banger. Bu beatlarim tugamayapti ketlarim. Mani qo'ylaydi bu cho'lkalaring. Tinch qo'ymaydi bu dislaring. O'zingni yop yo'lingni top. Joyingda qot stop knopki. Kimyoviy moddi bosh qozoningda. Man o'tgandagi marijuana tozasidan. Ko'payib ketdi dozasidan. Rapimga beradi kuchini da. Cho'lkani tozasi tekini ya. Xabarlar keladi g'ibat qilsa. Xalqati beradi nima desen ham. Ishonamiz ishonaman. Bu flagon san ishontiraman. San xetirsan reper emas. Osilmagin esang emas. Ijodingni qil kamroq osil. Karalamagin zo'r qil. Mandagi bomba atom rap. Sandagi oddiy battle rebel. Uchishi bo'ldi qil o'zingni bilgin keyin g'ibat qil. Sen bu icadımı kuzatıp odam bugansan daş bilmagan qo'lingda ko'talgansan hammaga emas mendike bulash hammaga emas bomba rap qilish agar sen o'zingni retirmayman sen mozfog shit yemadi oxiri lekin ato bosh yeb ketdi.